Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar, quyidagi savol masalaga oson ishlash usulini tushuntiraman. Demak, bu misol ishlayotganda biz birinchi navbatda mahraj berishga o'tib ketmaymiz. Demak, bu misol ishlash uchun biz kasr mahrajlariga ahamiyat beradigan bo'lsak, ikkalasi bir xil. Demak, birinchi kasr suratini yozib oladigan bo'lsak, ya'ni 1 taqsimda 13 minus 2 taqsimda 17 va plyusda 5 taqsimda 19. Va ikkinchi bizda mahrajdagi ifodaga qaraydigan bo'lsak, hammasida, ya'ni suratdagi sonlar 3 ga karali. Demak, biz 3 ni qarsini tashqari chiqarsak, ya'ni ishorani ham olib chiqib keltiradigan bo'lsak, ya'ni minus 3 qarsini tashqari chiqarsak, bizda minus 2 taqsimda 17, plyusda 1 taqsimda 13 va plyusda 5 taqsimda 19 soni hosil bo'ladi. Endi esa kasr suratida turgan ifoda bilan mahrajda turgan ifoda bir xil. Prosta o'rni almashib. Demak, biz buni qisqartiradigan bo'lsak bo'ladi. Bemalol. Demak, javobimiz 1 taqsimda minus 3, ya'ni minus 1 taqsim 3 ga teng bo'ladi.